Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vau, qanaqa atir sepasiz? Rosa shirin ekan. E, qanaqa atir, shunaqa tellayman. Kattalar yoshlar ko'rishsin, bir-birini bilishsin deyishuvdi. Shunga dadam ham keluvdilar ko'rishgani. Yaxshimisiz? E, oshnalaringiz bilan kelmas, narida o'ynab o'tirardik. Nimani hidi kelyapti? Qo'lingizni ko'taringchi. Qo'ltiq ham qo'ltiq sho'ri bo'lib qolibdi, kolonka bas beryapti. A, u bu narsa sepib chiqadi uchrashuvga. Yuringlar, endi kelishga kelibsizlar. Sal bezbezroq ekan qizim. Shunga dadam ham biz bilan uchrashuvga chiquvdilar. Xijolat bo'lmayapsizmi? Ketdik, unda aylanamiz. Jijji uyalchak ekan a dada. Jijjamas ancha. Shu dadam bekor chiqdimmi deyman-da. Tayyormisiz, qaynota? Namgarchilik bo'lmadimi, dada? Senlar pastda bo'lib ketdi. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Va bo'ldi, bo'ldi. Nimjon ekansiz o'zi ham. Bo'lmasa detskiga chiqdik. Hozir qo'limni tiqaman. Ha, yesanglarchi, endi qaytiravermasdan. Sizni bir restoran pestoranga olib kirasiz deb o'ylovdik-da. Qanaqa restoran? Qizingiz bilan uchrashuvga o'zingiz moshinalar chiqib oldingiz. Bo'pti, menga qarang, mashina poshinangiz bormi o'zi? Mono bor, mono. Bu quyoshdan saqlaydigan bor. Ha, olaman mashina. Nima mashinam bo'lsa nima bo'pti? Siz sho'pringiz bo'lamanmi? Siz olib yuramanmi? Baxtimizga nima aloqasi bor mashinani? Bezbetlar ham evi bilan-da. Bo'ldi. Senga beradigan qizim yo'q. Tur ketdik. Uf, mashinani ham dami qo'yib yuboribdi qizim. Endi nima qilamiz, dada? Ey, mashinalardan o'rnating. O'zimizniki bo'lsa ham jahon standartlariga javob bera oladi. Yamalarni ko'rmagandek o'tib ketadi. Sizni mashinangizni dami chiqdimi? Menga qizingizni bermasangiz, hayotingizni ham dami chiqib ketadi.